Shunaqa bo'ldi-da, o'rtoq. Boshi nimagadir taq etib burildi. Yo'q, qoqsing. Ozg'in qizlar haqida. Zebo, hozir o'zimga o'xshagan ozg'in dugonam keladi, san tashlab qo'yaman. Ani suyagiga tegsa qanaqa shaqillaydi, shunaqa ovoz chiqyapti sizlardan. Nima bunaqa to'rayapsizlar? Sal bo'lsa ham figuramiz bilinsin deyapmiz-da. Kimdir ko'rsatish bilan, kimdir bekitish bilan ovora. Sizni topolmayapman, oldingizda nima bor? Yonimda ikkita qiz bor ozg'in. U yerda bitta qiz turibdi. Sal mundoq turlaring, ozg'inligingdan ikkalovingni bitta odamni bo'ylashyapti uzoqdan. Ha, ikkita ekan ular, hozir boraman. Yengillik qolmish shekilli, man ikkita g'isht olib kelib o'tirib tur. Shunaqa. Manga doimgidek yarimta, а manga beshta. Ikkalovinglar bir xilsizlar, nima ko'p ovqat yeydi? Man o'zim uchun ovqat yeyman. U bo'lsa ichidagi qurtlar uchun ovqat yeydi. Nima bo'lyapti? Oyog'im ham o'zimga o'xshagandek uzun, eni yon ochilib qolyapti. Amana paxta tiqing. Voy, ha, muncha xursandsan? Iskandar Building mezbon loyihasida uy oldim, 48 oyga bo'lib to'lash mumkin ekan. Shunaqa xursandman, ancha arzonga tushyapti. Muncha zo'r, tabriklayman. E, o'zi ozg'in bo'lsalaring, muncha bunaqa keng o'tirasan. Sanlarga sovg'a olib keldim. Qani, ko'rsat. Sevinch, senga korset, belingni ingichka ko'rsatadi. Ustimda kulyapsam, o'zi bir qarichu. A, bo'pti, Sevnur, senga ozdiradigan dori olib keldim. Endi bosh bu yoqqa. Doggy style.